Bir kişi hayotdagi qiyinchiliklardan aziyat chekib, taqdirimda shunday yozilgan ekan deb xafa bo'ladi. Boshqasi esa peshonam yarqiragan ekan deb xursand. Shu yerda Umar Xayyomning to'rtligini misol keltirsam. Azaldan loyimni qorganda Xudo bilardi fe'limda ne bo'lur paydo. Hukmidan tashqari emas gunohim, xo'sh nechun mahsharda beradi jazo. Agar bu to'rtlikdan kelib chiqib, insonning taqdiri o'ziga bog'liqmas desak, hayotda adolatsizlik kelib chiqmaydimi? Avvalo, ushbu savolda kelgan bayt to'rtlik Umar Xayyomniki ekanligida shubha bor. Chunki Umar Xayyom o'zini bilgan, ilm ma'rifatlik musulmon shaxs bo'lgan va Allohning qazoyi qadarini rad etish darajasiga boradigan nobakorlar qatoriga qo'shilmagan odam. Umuman, Umar Xayyom ruboiylari nomi ostida tarqatilgan narsalar, kitoblar, to'rtliklar, ruboiylar, boshqalar hammasi to'qima narsa ekanligi to'g'risida ilmiy ma'nodagi asarlar bor. Men bu asarlarni o'rganib chiqib, ilmiy maqolalar qilib, ko'pchilikni e'tiboriga ham yetkazgan edim. Lekin hozir u narsani o'rni emas, balki bilib qo'yishimiz kerakki, mana shu baytlar Umar Xayyomga tegishli emas. Mo'min musulmonman, Allohdan umidim bor, Allohga iymon keltirganman degan kishi bu baytni aytmaydigan, o'qimaydigan, takrorlamaydigan shaxs bo'lishligini yaxshi bilish olishimiz kerak. Gap qazoyi qadar to'g'risida ketmoqda. Bu masala to'g'risida hozir kishilar o'rtasida juda ko'p savollar takrorlanib turadi. Bugungi savol ham ana shunday savollardan biri hisoblanadi. Lekin ming afsus bo'lsinki, hozirgi kungacha mana shu savollarga, shu tushunchalarga ilmiy asosda javob yo'q. Aqidaning bu nozik bobini kishilarimizga o'zlari tushunadigan uslub va tilda bayon qilib berish yo'q. Bu ma'noda kamina xodimingiz o'zimni kitoblarimda yozgan edim. Misol uchun Hadis va hayot silsilasini ikkinchi kitobi Islom va iymon kitobida aynan shu masala bor. Va shuningdek Sunniy aqidalar deb yozilgan katta aqida kitobimizda ham mana shu masalalar bor. Madomiki shu savol kelgan ekan, bu masalani bir oz batafsilroq bayon qilib berishga ijozat bergaysizlar. Avvalo, qadar so'zi nima ekanligini bilishdan boshlaydik. Qadar so'zi o'lchov ma'nosini anglatadi. Islom aqidasida esa Alloh taolo azalda o'z ilmi va irodasi ila har bir narsani o'lchovli qilib qo'yganiga e'tiqod qilishni bildiradi. E'tibor qilaradigan bo'lsak, bu yerda Allohning ilmiga bog'liq ekanligini ko'rmoqdamiz. Qazoyi qadar masalasi Allohga bog'liq narsa, bandaga bog'liq emas. Alloh har bir sifati cheksiz zotdir. Ko'rishi, eshitishi, bilishi hamma sifatlari cheksizdir, insonnikiga o'xshamaydir. Ana o'sha Alloh taoloni dunyodagi barcha narsalarni dunyo tuzilishidan to uning oxirigacha ipidan ignasigacha bilib turishi qadar hisoblanadi. Bu degani Allohning ilmi bandaga hech qanaqa ta'siri yo'q narsa. Agar men ertaga nima qilishimni Alloh bilmaydigan bo'lsa, Allohniki qolmaydi. Agar men qachon vafot etishimni, qaysi holda vafot etishimni Alloh bilmaydigan bo'lsa, Allohning Allohniki qolmaydi. Demak, bu narsani juda yaxshi tushunishimiz kerak. Allohning ilmiga bog'liq narsani insonning ixtiyoriga bog'lamasligimiz lozim. Ammo ushbu oddiy tushunchaning buzib ko'rsatilishi oqibatida qazo va qadar aqidasiga turli noto'g'ri tushunchalar aralashib ketgan. Zamon o'tishi bilan turli omillar sababli islomiy tushunchalarga har xil buzuq fikrlar
bid'at xurofatlar aralashib ketgani ma'lum. O'sha islomiy tushunchalar ichida eng ko'p buzilgani, hatto teskari ma'noga aylanib ketay degani qazo va qadar tushunchasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Aslida esa bu aqida juda sof va oson tushuniladigan narsadir. Ulamolarimiz qazo va qadarni quyidagicha ta'riflaydilar. Qazo Alloh taoloning hamma narsalarning kelajakda qandoq bo'lishini azaldan bilishidir. Qadar o'sha narsalarning Allohning azaliy ilmiga muvofiq ravishda vujudga kelishidir. Ahli sunna va jamoa mazhabiga binoan balog'atga yetgan musulmonga Alloh taoloning bandalarining hamma ishini, maxluqotlarga bog'liq narsalarni avvaldan bilishiga iymon keltirish vojib bo'ladi. Qazo va qadar aqidasi Allohga iymon keltirish asosidagi islom aqidalaridan biri hisoblanadi. Bu aqida to'g'ri ma'rifat asosida Alloh taoloning kamol sifatlari bilan sifatlashga asoslangandir. Ana o'sha sifatlarning biri Allohning ilmi. Bu ilmning chegarasizligi, Allohning irodasining shomilligi va qudratining komilligidir. Qazo va qadar aqidasi Allohning ana shu sifatlariga asoslangan aqidadir. Shuning uchun ham qazoyi qadarga iymon bo'lmasa, Allohga bo'lgan iymon tugal bo'lmaydi. Dar haqiqat, Alloh taolo hamma narsani biladi. Uyasi ichida g'imirlayotgan chumolining harakatini-yu, o'z falagida harakat qilayotgan sayyoralarni ham biladi. O'zotning ilmidan hech narsa g'oyib bo'lmaydi. Alloh taolo dunyodagi har bir zarrani ham va uning harakatini ham bilib turadi. Shuningdek, Alloh taolo qiyomatgacha nima bo'lishini ham biladi. Agar ularni bilmasa, u zotning sifati kamoliyasiga nuqson yetgan bo'ladi. Ana o'sha ilohiy ilm qazoyi qadar deb ataladi. Bunda johil kishilar o'ylaganidek, Alloh tomonidan bandani majbur qilish yo'q. Balki Alloh taolo tomonidan banda nima qilishini oldindan bilish bor. Chunki Allohning ilmi chegara bilmasdir. Ulamolarimiz bu tushunchani oson fahmlash uchun quyidagi misolni keltiradilar. Kayfiyatingiz yomon bo'lib turgan paytda oynaga qaradingiz. Aksingizni qovog'ingiz soliq, peshonangiz tirishgan, achchig'ingiz chiqqan holda ko'rdingiz. Ana o'shanda oynadan o'pkalashga haqingiz bormi? Bu oyna menga majbur qildi, meni yomon kayfiyatga tushirdi deya olasizmi? Albatta yo'q. Oyna sizdagi bor narsani o'zingizga ko'rsatdi, xolos. Qovog'ingiz solinishiga, peshonangiz tirishishiga va achchig'ingiz chiqishiga uning hech daxli yo'q. Qazoyi qadar ham shunday. U bandalarning ishini Alloh tomonidan u zotning ilmi azalisi ila bilishi xolos. Yana boshqa bir misol. Ustoz o'z shogirdlarining ilmiy saviyasini yaxshi biladi. Imtihon savollarini yozgan paytida falonchi a'lo baho oladi, pistonchi yaxshi deb aytdi. Imtihon natijasi ustoz aytganidek chiqdi. Shogirdlar ustoz aytgan gap uchun mazkur natijaga erishdilarmi? Yoki ustozning o'z tajribasiga asoslangan ojizona ilmi ularni o'sha baholarni olishga majbur qildimi? Albatta, Allohga o'xshash hech qanday narsa yo'q. Qazoyi qadarda bandani biror narsaga majburlash yo'qligini anglab olishimiz zarur. Ojiz inson o'ziga qarashli narsalarda shunchalik ilmga ega bo'lsa, nima uchun qudratli Alloh cheksiz ilm sohibi bo'lgan zot azaldan hamma narsani bilmasligi kerak? O'tgan ulamolarimizdan Al-Xattobiy quyidagilarni aytadilar. Ko'pchilik odamlar qazo va qadarni Alloh tomonidan o'zi taqdir qilib qo'ygan ishlarga bandani qahr ila majbur qilish deb hisoblaydilar. Ularning bu fikrlari noto'g'ridir. Qazo va qadarning ma'nosi bandalarning kelajakda bo'ladigan ishlarini Alloh tomonidan muqaddam bilib turilishidir. Alloh xohlasa, bu boradagi oyati karima va hadisi shariflarni o'rganib chiqishimiz bilan yana ko'p narsalar oydinlashadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Inna kulla shay'in xalaqnahu bi qadar." Albatta biz har bir narsani
qadar ila yaratdik degan Alloh taolo. Demak, Alloh taolo har bir narsani o'lchov bilan yaratgan, har bir narsani bilib turadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda quyidagilar aytiladi. An Abi Hurayra an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Lamma qada Allohu azza va jalla al-xalqa kataba fi kitabin fa huwa 'indahu fawqa al-arshi inna rahmati sabaqat ghadabi." Rawahu ash-Shayxani va at-Tirmiziy. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Alloh azza va jalla xaloyiqni taqdirini qazo qilgan chog'ida o'z huzuridagi arsh ustidagi kitobga albatta rahmatim g'azabimdan ilgaridir deb yozdi dedilar. Ushbu hadisi sharifda qadar masalasining bir qismi bayon qilinmoqda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh azza va jalla xaloyiqni taqdirini qazo qilgan chog'da deganlari azalda hamma narsalarni kelajakda qandoq bo'lishini bilgan chog'da deganlaridir. Demak, Alloh taolo mahluqotlarni yaratishdan oldin kelajakda ularni holi qandoq bo'lishini bilgan. Chunki o'z zotining ilmining chegarasi yo'q. G'aybning ishini o'z zotni o'zigina biladi. Bu dunyoda qiyomatgacha bo'ladigan barcha ishlarni ham o'z zotning o'zigina biladi. O'z huzuridagi arsh ustidagi kitobda murod Lavhul Mahfuzdur. Demak, Alloh taolo mahluqotlar taqdirini yozib kitobning yozgan kitobning nomi Lavhul Mahfuzdur. Arsh esa lug'atda podshoh o'tiradigan taxtni anglatadi. Aqoid ilmi ulamolari keltirishicha oyat va hadislarda kelgan vasfga binoan arsh oyoqlari bor taxt bo'lib, uni farishtalar ko'tarib turadi. U xuddi olam ustidagi qubbaga o'xshaydi. U mahluqotlarning shiftidir. Alloh taoloning arshga ehtiyoji yo'q, balki uni o'zi bilgan hikmat uchun yaratgandir. Arsh ustidagi kitobga deyishda hissiy ma'no ko'zda tutilmagan. Chunki arshning ustida narsa yo'q. Hadisi sharifda o'sha g'aybiy iymon keltirish lozim bo'lgan narsalardan arshni, kitobni va ularning Alloh taolo huzuridagi martabasini eslata turib, Allohning rahmati g'azabidan ilgari ekanini ta'kidlamoqda. Bu esa siz bilan biz bandalarni doimo Alloh taolaning rahmatidan umidvor bo'lishimiz uchundir. Yana bir hadis sharifni o'rganaylik. Imom Buxoriy, Imom Muslim, Imom Abu Dovud va Tirmiziylar rivoyat qilgan bu hadisda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam quyidagilarni aytadilar. Har bir tug'ilgan bola faqat sof tabiat ila tug'iladi. Ba'z ota-onasi uni yahudiy va nasroniy yoki majusiy qiladi. Bu xuddi hayvonning butun hayvon tug'ishiga o'xshaydi. Siz unda quloq burni kesilganini his qilasizmi? Dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dunyoda tug'iladigan har bir bola sof tabiat bilan Alloh taoloning dinini qabul qilish iste'dodi bilan tug'ilishi haqida xabar bermoqdalar. Demak, Alloh taolo hech kimni avvaldan sen yahudiy bo'lasan, sen nasroniy bo'lasan, sen majusiy bo'lasan deb majbur qilmaydi. Odamlarni turli dinga mansub bo'lishiga sabab bas ota-onasi uni yahudiy, nasroniy va majusiy qiladi. Ushbu hadisda katta hikmat mavjudligini ko'ramiz. Avvalo o'z qilmishiga qazoyi qadarni ro'kach qilish noto'g'ri ekanligini tushunib olamiz. Chunki Alloh taolo hammani sof tabiat bilan yaratadi. Ba'zilarni sof tabiatli, ba'zilarni buzuq tabiatli qilib yaratmaydi. O'sha sof tabiatni saqlab qolishda yoki uni buzib yuborishda insonning o'z o'rni bor. Bu ishda ota-onaning tutadigan o'rni juda ham kattadir. Bolaning dinining shakllanishida ota-ona o'z tarbiyasi bilan muhim o'rin tutadi. Ota-onaga Alloh tomonidan berilgan ne'matlar ichida eng ulug'laridan biri farzanddir. O'sha ne'matning qadriga yetish esa uni beruvchi zot yaratgan sof tabiat ila Allohning dinida yuradigan qilib tarbiyalashdir. Bu ota-onaning burchidir. Har bir musulmon ota-ona shu mas'uliyatni to'liq tushunishi kerak. Ushbu hadisda aytilgan tarbiyaning ahamiyatiga katta e'tibor berish kerak. Agar ko'pchilik o'ylagandek qazo va qadar majburlash bo'lganida
tarbiya orqali turli dinga kirib ketish zikr qilinmagan bo'lar edi. Xo'p, mana shu demak masalalarni biladigan bo'lsak, nobokorlarning o'z gunohlariga qadarni uzr qilib ko'rsatishlari to'g'ri emasligini tushunib yetamiz. Agar ular aytgan gapi to'g'ri chiqib, inson ham ishni qilishga majbur bo'lgan bo'lsa, dunyoning nizomi tamoman mantiqsiz bo'lar edi. Unda yaxshi bilan yomonning farqi qolmas edi. Chunki yaxshi yaxshilikni majbur bo'lib qilmoqda. Shuning uchun yaxshiligi unga fazl bo'la olmaydi. Yomon yomonligini majbur bo'lib qilmoqda. Shuning uchun yomonligi unga ayb bo'la olmaydi. Kim nima qilsa javobgar emas, xohlagan yomonligini qilaveradi. Bu juda ham xatarli fikr. Dunyoning buzilishiga chaqiriqdir. Bu dunyodagi dinlar, shariatlar, payg'ambarlar, ilohiy kitoblar hammasi behuda degan gapdir. Chunki ular odamlarni yomonlikdan qaytarib, yaxshilikka chaqiradilar. O'z amaliga qadarni ro'kach qiladigan navokorlar esa bularning foydasi yo'q. Insonning faqat oldindan belgilab qo'yilgan narsani bajarishdan boshqa iloji yo'q, dedilar. Ushbu fikr qayerda tarqalsa, o'sha yerda balo-ofat ham tarqaydi. O'sha yerda yomonlik hech qanday to'siqsiz bemalol urchiydi. Har qanday mas'uliyat, javobgarlik osonlik bilan tark etiladi. Oqibatda hamma narsa rasvo bo'ladi. Qazoi qadar aqidasini tuzatib, asl islomiy holiga keltirish diniy islohning muhim vazifalaridandir. Qazo va qadar aqidasi avvalgidek musulmonlarni o'limdan, qiyinchilikdan qo'rqmay, bizga Alloh yozgan narsadan boshqa hech musibat yetmas deb olg'a yurishga chorlashi kerak. Qazoi qadar masalasi inson o'z kasbi uchun javobgar ekanini isbot qilar ekan, musulmonlarni faqat yaxshilik qilishga, barcha yomonliklarni tark etishga birinchi omil bo'lishi kerak. Hech kim qazoi qadarni ro'kach qilib, o'zini mas'uliyatdan olib qocha olmaydi. Bir o'g'ri Hazrati Umarga, qazoi qadar shu ekan, o'g'rilik qilibman, nega endi qo'limni kesar ekansan, deganida u kishi, sen qazoi qadar ila o'g'rilik qilgan bo'lsang, men qazoi qadar ila qo'lingni kesaman, deganlar. Keyin Hazrati Umar o'z vazifadorlariga, avva ungni avval 30 darra urib, so'ngra qo'lini kesinglar, dedilar. Nima uchun? Hazrati Umar shunda Alloh taologa nisbatan yolg'on nisbat bergani uchun darra uriladi va o'g'rilik qilgani uchun qo'li kesiladi, dedilar. Qazoi qadar dangasalik, gunohlarni qilishga bahona bo'lishi mutlaqo mumkin emas. Bu masala ulug' ishlarni bajarish va oliy g'oyalarga erishish unvoni bo'lishi zarur. Qadarni qadar ila daf qilish ma'nosi ham tushunib yetishimiz kerak. Ochlik qadari ozuqalanish qadari ila daf qilinadi. Chanqoq qadari serob bo'lish qadari ila daf qilinadi. Bemorlik qadari davolanish qadari ila daf qilinadi. Bu ishda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam va u zotning sahobalari hammamiz uchun o'rnakdir.